shunaqa ish qiz bolaga yarashadimi? Opa, men aybim yo'q. Yo'g'e. O'g'iy opasini eriga osilish, uni oilasidan ajrashishga undash aybmasmi? Rostdan ham ajrashyapsanmi? Ha, xotinim yo'q desa ham aniq ajrashaman. Endi menga baribir. Yaxshilab o'ylab ko'rdingmi? Fikringdan qaytib qolmaysanmi? Senda xotin bozga. Meni uyimda joy yo'q, tushunib qo'y. Narsalarini yig'ishtirdi, yo'qol uyingdan. Men gapirmay, siz eshitmang, qudajon. Voy, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Kuyovimni hozirgina ko'rib qoldim. Taxminingiz to'g'ri chiqdi. Bekorlarni beshtasini aytibsan. Guldek xotiningdan kechib, o'sha hayosizga uylanishingga yo'l qo'ymayman. Bunga qarshilik qila olmaysiz. Men sevmagan odamim bilan birga yasha olmayman. Tushunyapsizmi? Qizim. Nima bo'lganda ham Samir endi uylanib bo'lgan. U seni avval sevgan bo'lsa ham, endi oilalik. Xotin esa seni opang. O'g'ay bo'lgan taqdirda ham senga opa hisoblanadi. Bobo, meni bu yerda aybim yo'q. Samir akamni o'zlari ortimdan keldi. O'zlari meni tinch qo'ymayaptilar-ku axir. Men seni ayblayotganim yo'q, lekin seni bitta aybing. Uni uylanganligini mana shu yerda kelganingdayoq aytmaganliging, yashirganliging. Mana shu yerda sen katta xato qilding. Meni kechiring, bobo. O'zim ham pushaymonman. Endi senga meni bir achchiq gapim. Nima bo'lsa ham opangni oilasini buzma. Xudo xohlasa seni ham baxting ochiladi. Samirni endi tinch qo'y. Men hech kimni oilasini buzayotganim yo'q. Bo'lmasa, nima qilib bo'lsa ham Samirni o'zingdan uzoqlashtir. Meni sendan juda katta iltimosim shu. Xo'p, bobojon. Harakat qilaman. Yolg'izgina qizimni shu umidda uzatganmidim. Yaxshi ham hech narsa qilmabdi. Agar qizimga biror narsa bo'lganda o'lib qolardim, opa. Ko'zimni oqu qorasi shu bolam xolos. Bu dunyoda faqat shundan boshqa hech kimim yo'q. Opam bilan singlim ham faqat nomigagina xolos. Dili boshqa, yo tili boshqa. Ulardan ko'ra begona yaxshi. Muhimi, kelinni Xudo bir asradi. Men bu ahmoq bolani rosa urishdim boya. Uni shu Oygulli deb sal boshi gangib qolganga o'xshaydi. O'shandan boshqasini ko'zi ko'rmayapti. Nimasini aytasiz? Eng alam qiladigani Oygulni ham o'zim katta qilganman. U ham o'z bolamdek gap. Men uni ishxonada ham tushuntirdim. Lekin tan olmay bezrayib turibdi. Ko'zini loq qilib tonadi. Bu yoqda uni ortidan uylanmagan bir yigit yuribdi. Olim degan bola mehnatkash, juda ham yaxshi bola. Ham qandolat markazida o'zi bilan birga ishlaydi. Ha, o'shanga tegib qo'ya qolsa bo'lmaydimi? Jiyanimga osilmay. Men ham shuni aytamanda. Bu pismiq Oyguliga uylangan xotinli o'sha podchasidan boshqa hech kim kerak emas. Ha, o'zini opasini oilasini buzish kerak. Astag'firulloh. Malika to'g'ri gapirganiga yana bir marta guvoh bo'layapman. Insof bersin bu qizga. Men ham ishxonasiga borib unga gapirib keldim. Og'zini ham ocha olmadi. Shuncha gapdan keyin ham odam bo'lmasa bilmadim. Yo'g'e, bu qizga gap ta'sir qiladiganga o'xshamaydi. Gavhar opamni qizini kuyovi yiqitib yuboribdi. Ha, battar bo'lsin. Ko'nglimdagidek ish bo'pti o'zi ham. Xudodan topibdi-ya. O'zi meni dilimni ortgan odam hayotda ko'karmaydi. Xo'sh, menga qara. Ha, bu qizi yiqilib, biron joyi sinib, ish qilib biron narsa bo'pdimi? Yomonga baloyam urmasa ekan.
Ilonchi ziyoga. Hech narsa qilmagani. Obbo. Hozir o'sha erini klinikasida yotibdi. Ha, attang. Abu kiyo deganlari ham bo'sh ekan de, latta ekan de. Ha, meni erim rahmatligiga o'xshagan bo'lganda bormi? Xudo asrasin, ha, xudo asrasin. Ey, hozirgilar unaqa emas, opa. Xo'sh, endi o'zingdan kechi. O'zingchi, men aytgan ishlarni hammasini qildingmi? Ha, haligi opa. Nima? Sal ulgurmayapman. Ha, hozir ishim ko'p. Ha, opa, shu yangiliklarni aytib qo'yay degandim-da. Mayli, men o'zim sizga keyinroq sal turib qo'ng'iroq qilaman. Ha, bo'pti. Yana bir narsani mendan maslahatlashmasdan qilmagin. Tushundingmi meni? Aha. Bo'pti. Hop. Hayirgina yutsin, ha? Shotdan ham chiqib ketdi. Bir balo bo'lganda, ko'nglimdagidek ish bo'lardi. Boboy, o'zingizdan qolar gap. Qiynalib ketdim. Bu xotinim ham bolasini olib onasiniki ketyapti. Qaytmayman, deyapti. Ajrashaman deb sudga ariza beribdi. Ajrashishdan boshqa choram yo'q. Zokir, o'zing hamchi juda jonga tegib ketdingda, uka. Endi uchinchi xotining ham ketib qolgan bo'lsa, demak, illat o'zingda-da, ukajon. Bitta er bo'lsa, menchalik bo'ladi-da, boboy. Ayol kishiga qo'l ko'tarish yaxshi emas, ukajon. A urganingdan keyin ketadi-da ayol kishi. Endi gap qaytargandan keyin men ham indamay tura olmayman-da, boboy. Bo'pti. Men o'zim ertaga mahalla raisiga chiqaman. Kelinga qo'ng'iroq qilib, kelin bilan gaplashamiz. Yo, kerak emas. Ya? Sud muddat bergan. Ajrashaman, tamom. Ha, unda meni oldimga nega chiqding? Boboy. Meni ko'rib turibsiz. Tuppa-tuzuz yigitman. Uyim, joyim, mashinam bor. Yaxshi pul topaman. Xullas, oldingizga qulchilikka keldim, boboy. Qiziqmisan? Meni turmushga chiqadigan qizim yo'q-u? Yo, nima balo, ichib oldingmi? Yo'q. Qo'lingizda yurgan ari qizchi? Siznikida yurganiga qaraganda uy joyi yo'q o'xshaydi. O'tgan yil siznikida yashaganda mahalla raisimiz gapirgandi. Yetim qiz degandi. Xullas, savob qilib shunga uylanmoqchiman. O'ylab gapiryapsanmi shu gapingni? Uch marta xotin qo'ygan erkak yosh qizga uylanmoqchimisan? Qaytibchi, bu haqida menga gapirma, Zokir. Ha, boboy, yetim qiz bo'lsa, men uni baxtli qilmoqchiman. Yo, chir! Xo'p, baqirmayin menga, boboy. Men uni baxtli qilmoqchiman. Yevorgildim senda hangi baxtli qiladigan odamdan. Sen agar yaxshi odam bo'lganingda, uch marta xotin qo'ymagan bo'larding. Chiq bu yerdan. Senga beradigan qizim yo'q. Bekor qilyapsiz, boboy. Hali pushaymon bo'lasiz. O'zingiz rozi bo'lib shu qizni menga uzatasiz hali. Nima? Chiqib ket deyapman bu yerdan senga. Ko'rasiz hali, boboy. Uylanaman dedimmi, uylanaman. Nokas. Bolajonim, o'zimmi? Oyjon, vahima qilmang. Men bugun klinikadan chiqaman. Ering xabar oldimi? Yo'q. Unga rostdan ham men kerak emasman shekilli. Hayr yutsin ham unaqa kiyovni. Bilaman uni, fikrini, xayolini. Faqat o'sha Oygulda shu qizam birortasiga erga tegib ketmadi. Men o'lguram qutulmadimmi? U hech kimga tegmaydi, oyi. Erimi mendan ajratib, unga uylanishini kutyapti. Ne uni ham yer yutsin unda. Men tirik ekanman, hech qachon bunday bo'lmaydi. Buni chorasini albatta topaman.
Yaxshi qiz. Ishi ketyapsizmi yo o'qishgami? Qoching yo'limdan. Siz kimsiz o'zi? Voy, men qo'shingizmi? Zokir. Sizniki Oygul-a, to'g'rimi? Kechirasiz amaki, men ishga shoshilyapman. Voy, amaki demi? Men hali yoshman. Iltimos, yo'limdan qoching. Kecha boboyi oldiga chiqqandim. Sizni qo'lingizni so'rab chiqdim. Rozi bo'lmadi. Lekin men ortga qaytadigan bola emasman. Baribir meniki bo'ladi jonidan. Ey, siz esiz joydami o'zi? Yoshingizga yarashadigan ish qilsangiz bo'lmaydimi? Qoching yo'limdan, qoching! Qoch! Baribir meniki bo'lasiz. Azur qizakam, bu shabbating ishtasamas, shunga uylanaman xudo xohlasa. Shabbatini shirinligini chi? Assalomu alaykum. Ha, o'g'lim. Bu yerda nima qilyapsiz? Haligi men qizimni tinch qo'ying demaganmidim sizga, a? Opajon, men to'g'ri ko'ngilda kelgandim. Oyim masalasida shifokor bilan gaplashgani kelgandim. Buni qarang-a. Oyingizni davolatishga boshqa klinika topilmadimi? A? Nima, shaharda boshqa klinika yo'q ekanmi? Javohir aka. Qizim, bu nima degan gap? Oyjon, tinchlaning. Javohir akam o'zini oyisi masalasida kelgan. Men bilan ishi yo'q bu odam. Ketdik. Yuring. Oygul? Labbay. Yuring, mana shu buyurtmani birga tashlab kelamiz. Yo'q, o'zingiz boravering. Iltimos, shu bahona sal yozilib kelasiz. Yura qoling. Mayli. Yuring. Ali? Assalomu alaykum, Zafar aka, yaxshimisiz? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Yana meva olib keldingizmi? Yo, boshqa safar olib kelaman. Yaxshi. Oygul shu yerdami? Oygul boya shu yerda edi. Hozir buyurtma bilan chiqib ketgandi. Unda tashqarida mashinada kutib qolaman. Kelish bilan shunda menga aytarsan. Xo'p. Bo'pti. Xo'p aka. Assalomu alaykum, Sadriddin bobo. O'y. Menga qara bola. Qadamingni bilib bos. Sizga nima qildim, boboy? Nima yurishyapsiz meni? Hali sen nima qilganingni bilmaysanmi? Menga yetkazishda boya Oygulni yo'lini to'sibsan? O'zingni yig'ishtirib olgin. Bo'lmasa-chi, bilib qo'ygin, ichki ishlarga xabar qilaman. Meni bilasan-a? Mana bu mahalladagi har bitta qizning shoni men uchun juda ham muhim. Hamin shunchaki hazillashdim, boboy. Buni jiddiy olmay. Bunaqangi hazillaringni-chi, borib xotinlaringga qiyin. U qiz meni nevaram qatori, bilasanmi shuni? Agar yana bir bor mana shunaqangi qilganingni ko'rsam, bilib qo'y bola, mendan xafa bo'lma. Men o'zimga javob bera olmayman keyin. Tushundingmi meni? Ha. Yesindaqalarni. Ko'ramiz hali. Shu Oyguli hali menga tegishga rozi bo'ladi o'zi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oygulni ko'rmadingmi? Olim bilan birga ketishibdi. Buyurtman bergani. Olim bilan? Ha? Nega telefon ochiq? Bilmadim, balki zaryad tugab qolgandir. O'tirib kutib turing, hozir kelib qolishadi. Xo'p. Xo'p, rahmat.
olim aka. Eshikni oching. Bu nima qilganingiz? Esiz joydami? Meni qo'yib yuboring. Oching. Olim aka. Iltimos. Oching eshikni. Men sizga nima qildim? Axir siz unaqa odammasiz-ku. Oching. Aka, aqlingiz joyidami? Nega buni o'g'irlab keldingiz? Uni sevaman. Meniki bo'lishini istayman. Shu gunoh u meniki bo'ladi. Jinni bo'lib qopsiz aka. Odam o'g'irlaganingiz uchun katta muddatga qamalasiz. Agar unga qo'lingizni tekkizsiz, zo'ravonligingiz uchun ham qamalasiz. Bilasizmi shuni? Esingizni yig'ib oling. Ya, aralashma. Bo'lar ish bo'ldi. Zafar nima qilyapti bu yerda? Oygulu bilan birga ketmadimikan? Voy opa, kelganingiz juda ham yaxshi bo'ldi-da. Buyurtmalar bilan ko'payib ketdi. A, bo'la qoling, tezroq ishga kirisha qoling. Bo'la qoling. Xo'p, xo'p. Tashqarida Samirjonni ko'rdim-a? Tinchlikmi, nimaga kelibdi? A, Oygulni so'rab kelibdi. Zafar ham Oygulni so'rab kelgandi. Ikkalasi ham hozir Oygulni kutishyapti. Oygul bo'lsa olim bilan buyurtma tashagani ketgandi. Ha, shunaqami? Ha. Ha. A, xo'p, bo'ling endi tezroq. Aytdim-ku sizga buyurtmalar ko'payib ketgan deb. Tezroq opa. Ha, xo'p, bo'pti. Alo, Samir. Ha, Javohir, tinchlikmi? Qayerdasan? Bir ish bilan yuribman. Nima edi? Ofisga kela olasanmi? Tinchlikmi? Qurilish bo'yicha bitta hujjatni bir nechta bandlarida xatolik ketgan. Hozir sezib qoldim. Xo'p, xo'p. Hozir yetib boraman. Ha, aka. Ali, Oygul kelmadimi? Yo'q, hali kelmadi. Telefoniga qilsam o'chiq. Biroz kutib turing, kelib qolar. Kech bo'lib qoldi-ku. Aytgancha, olim bilan ikkalasi buyurtma tashagani ketgandi. Ha, u bu yerga kelarmikan yo uyga borarmikan? Bilmadim, aka. O'zi hozir qayerda turibdi? To'g'risi, unisini ham bilmayman. Bir daqiqa, Ali. Alo, labba eshitaman.
Men bilan o'ynashma, Olmosxon. Tinchlikmi og'ayni? Mana buni ko'r. Bo'lishi mumkin emas. Biz buni har bitta bandini sinchiklab qarab tuzatib chiqqandik-ku. Men ham hayronman. Kompyuterda faylda ham turibdi. Qanaqa qilib bunaqa bo'lishi mumkin? Men ham hayronman. Nima xonaga begona odam kirganmi? Yo'q, bu yerga hech kim kirishi mumkin emas. Faqat yangi yordamchim. Balki o'sha adashib kompyuterdan shunaqa chiqargandir. Yo, bo'lishi mumkin emas. U ham borini chiqaradi-ku. Qara, bu yerda 4 ta band ataylab bizni zararimizga o'zgartirilgan. Bu ataylab qilingan ish. Xo'p, lekin buni kim qilgan? Begona odam bu yerga kira olmasa? Men ham shunga hayronmanda. Sen mendan shubhalanyapsanmi? Nimaga sendan shubhalanaman? Axir sen teng sherigimsan. Menga zarar bo'lsa, senga ham zarar bo'ladi. To'g'ri. Unda bu ishni kim qilgan? Alo, assalomu alaykum Sadiriddin bobo. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, tinchmisan bolam? Mabodo bugun Oygul bilan gaplashmadingmi? Seni yoningda emasmi? Yo'q. Telefonim o'chiq bolam, uyga kelgani yo'q. Shu ketgani bo'yicha telefonni ham ko'tarmayapti. Telefonim ham o'chib qoldi. Hozir ishxonasiga telefon qilsam, chiqib ketgan deyshtdi. Shunga xavotir olyapman bolam. Hech bunaqangi odati yo'q edi. Yo'q, bobo. Men qo'ng'iroq qilganimda ham telefoni o'chiq edi. Ishxonasiga ham borgandim boya. Menga ham ketgan deyishgandi. Mayli, hozir yana ishxonasiga borib ko'raman. Sizga o'zim xabar qilaman, bobo. Xo'p, bolam. Tinchlikmi? Oygul. Oygul yo'qolib qopti. Iye. Men bormasam bo'lmaydi. Xo'p, o'rta. Xo'p. Alo, Zafar aka? Ziyoda, yaxshimisan? Oygul qayerdaligini bilmaysanmi, mabodo? Yo'q, bilmayman. Men kelinlik uyimdaman. U bilan yaqin orada gaplashmadingmi? Yo'q. Gavhar xolam hali ishdan qaytmadilarmi? Yo'q, hali qaytmadilar. Ha, mayli, Ziyoda, o'zingni ehtiyot qil. Rahmat. Nega Zafar aka birdan Oygulni qidirib qoldilar? Qiziq. Oygul qaytmadimi? Yo'q, hali qaytmadi. Soat kech bo'lib qopti-ku. Hozir qo'ng'iroq qilib ko'raychi. Chaqirilayotgan abonent apparati o'chirilgan. Oygul telefoni o'chiq. Endi olimga qilib ko'raychi. Chaqirilayotgan abonent apparati o'chirilgan. Olimniki ham o'chiq. Har holda olim bilan birga emasdir? Yo'q, ey. Oygul o'zi olimni uncha xushlamaydi. Yashayotgan uyiga ham bormabdi. Xavotir olib qo'ng'iroq qilishdi. Unda ichki ishlarga xabar qilamizmi, aka? Biroz sabr qilaylikchi. Balki biror joyga ketgandir. Yaxshi. Unda biroz kutamiz. Agar yarim tungacha qaytmasa, ichki ishlarga xabar qilamiz, aka. Q
qayerga ketgan ha? Voy. Assalomu alaykum, Barno opa. Va alaykum assalom. Qanaqasiz? Yaxshimisiz? Xudo yaxshimisiz. Rahmat. Charchamadingizmi? Rahmat, rahmat. Uf. Yaxshi kelyapsizmi, Quda? Charchamadingizmi? Ziyodaxonga dam oling. Bugun shifoxonadan chiqdingiz desam, oshga unnab ketdi-da. Xuddi o'zingizga o'xshaydi-ya. Shunaqa, shunaqa. Rahmat. Rahmat, o'rgili. Qizim o'zi shunaqa, mehnatkash. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Samirjon bolam yaxshimisiz? Ke o'g'lim, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Oyjon. Uzr, bugun ishxonada Oygulni ko'rmadingizmi? Yo'q o'g'lim, ko'rganim yo'q. Rostanmi? Bugun kech borgandim. Sizni mashinangizda qorovul bo'lib o'tirganingizni ko'rdim lekin. Ha, ish bilan borgandim. Ha, Alijon aytdi nima ishligini. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom qizim. Ziyoda, mabodo Oygulni ko'rmadingmi? Nega uni ko'rishim kerak? Senga qo'ng'iroq qilmadimi? Nega u menga qo'ng'iroq qilish kerak? Oygul yo'qolib qoldi. Telefoni o'chiq. Uzr, men uni telefoniga ham, o'ziga ham xo'jayin emasmi? Menga qara. Xotining bugun shifoxonadan chiqdi. Bu yoqda qaynaning o'tiribdi. Uyalmasdan Oygulni so'rab keldingmi? Farosat bormi o'zi senda? Amma, xavotir olyapman axir. Xavotir olmang. Kuyov, siz qaynisingizni bilmas ekansiz. Yana biror joyga jo'nab qolgandir-da. Ha, qochib ketish buni odati? Bu yangilik emas. Uydan Toshkentga qochib kelgan. Keyin Tursunoy opani uydan Jamila opani uyiga bordi. Keyin yana Tursunoy opanikiga qaytib keldi. U yerda sovchi kelganini eshitib, yana qochib ketdi. Esingizda yo'qmi? Yana bir qanaqadir bobonikiga borib oldimi? Xullas. Endi u yer ham yoqmay boshqa joy topgandir-da. Xavotir olmang, uni odati shunaqa. 1-2 hafta o'tsin, o'zi qanday kelib qolganini o'zi bilmay qoladi. Ha. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Uzr, Qudajon. Xijolat bo'lmang, Qudajon. Kuyovimni erkaliklariga ko'nikib ham qoldim. Ha. Alo, assalomu alaykum bobo. Va alaykum assalom, Samirjon. Bobo, Oygul qaytdimi? Yo'q, bolam, xavotir olyapman. Hech qayerda yo'q. Qayerda bo'lishi mumkin? Bilmayman o'g'lim, hech bunaqangi odati yo'q edi. Mayli bobo, agar kelsa menga aytib qo'ying iltimos sizdan. Xo'p bolam, mayli, bo'pti, senga telefon qilaman. Qayerlarda san Oygul? Ey nokas, turur ninan. Ey boboy, tur deyapman senga. Tur. Voy boboy, sen Oygulni nima qilding? Nima deyapsiz boboy? Voy, men kecha ketayotgan paytimda uni o'zi Oygulni o'zi menga tegishga majbur bo'ladi deb orqamdan gapirib qolganini eshitgandim. Voy boboy, men hazillashgandim. Qanaqa hazil? Agar bu ishda ozgina bo'lsa ham seni aloqang bo'ladigan bo'lsa, mendan yaxshilik kutma, o'zingdan ko'r, tushundingmi? Bobo, jag'ir ustiga gapirgandim. Hov. Mendan xafa bo'lma. İçki işlerge uzun barıp haber veremem. Şunu değil mi? Hıt! No kas! Arakhor! Hıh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 ı
Hacin ursun, kayır denem şu babaya şuna kadadım. Bir çıraylı havlu satıp alsak, şu farzandımız o şehirde doğulsa değil mi? Yakşı öyle yapsız. Oyunu kayırdan bulsun deysiz. Kayırdan buluşunu menge önce farkı yok. Şakar çiğitden bulsayım, buladı. Kaytan gitin çırak. Muhumu, siz yanımda bulsayız, buldu. Farzandımız kız buluşunu haklıyız mı canım, ya ki oğul mu? Albatta oğul. Hadi siz yokşa gen basın. Uzur. Hazır. Kimdir telefon kıl yaptı. Hazır. Adaşıp çüptü. Kanı aldık. Oğul farzandımız için. Kanı. Hoş. Keyin rejani nima qilamiz? Endi buni vaqt ko'rsatadi. Kasalxonada ham juda ish ko'payib ketdi-da, yana klinikada. Gapirmang, juda ham ko'payib. Kechirasizlar. Oyguldan xabar yo'qmi? O'g'lim, tashvishlanmang dedim-ku. U qizni o'zi shunaqa, axir uni o'zim katta qilganman-ku. Salomalikdan ham oldin birinchi qiz ismini aytasana, o'g'lim. Qaynaning o'tiribdi. Assalomu alaykum. Voy, keling. Kel qizim, o'tir. O'tiring, o'g'lim, choy ichamiz. Choy ichasim? Yo'q, ishta ham yo'q. O'tir, qizim. O'tir, o'tir. Oy. Bir mazam yo'q. Shunaqangi oshqozonim og'riyaptiki. Axir oshqozoningizni hozirgina yuvdik-ku, opa. O'zi nimadir dori ichganmi deysiz? Yo'q, men hech qanday dori ichganim yo'q. Bunaqa holatlar hech qachon o'zidan o'zi bo'lmaydi, opa. Mayli, opa. Men sizga hozir kerakli bo'lgan dorilar retseptini yozib beraman. Ularni ichib, davolanasiz, parhez qilasiz. Maylimi? Xo'p, xo'p. Yaxshi bo'lib qolasiz, opa. Faqat shu og'riq qolsa bo'ldi, doktor. Qoladi, qoladi. Qani, yuring, opa. Yuring. Assalomu alaykum, bobo. Va alaykum assalom. Bobo, Oygul qaytdimi? Telefonni ko'tarmaganingizga kelaverdim. Qaytmadi-da, o'g'lim. O'zim ham xavotirda turibman. Kim biladi qayerda yuribdi hozir? Assalomu alaykum, bobo. Va alaykum assalom. Sen qayerdan paydo bo'lib qolding? Seni ortingdan kuzatib keldim. Sen kimsan, bolam? Men Oygul qarindoshiman. Xolasining o'g'liman. Oygul qaytdimi? Qaytmadi-da. O'zim ham ichki ishlarga xabar beraman deb turibman hozir. Unda men borib xabar qilaman ichki ishlarga. Oygulni yo'qolishiga kimdandir gumoningiz bormi? Mahallamizda 3 marta haliga xotin qo'ygan Zokir degani bor. O'sha Oygulni qotillikka so'rab chiqqan edi. O'sha kechagunda g'alati gaplar qilgan. Shundan gumon qilyapman-da, bolam. O'sha odam qayerda? Men kecha uni ogohlantirgandim. Odatda har doim qachon qarasang, bekorchi bo'lib ko'chada turadi. Hozir ham anov ko'chada turgan bo'lsa kerak. Bobojon, o'shani menga ko'rsating, yuring. Qo'y, bolam. Yo, yuring, bobojon, iltimos. Xo'p, mayli.
kecha ishxonasidan chiqib ketib, qaytib kelmagan. Oygul Yo'ldoshova. Fotosurati bormi sizda? Ha, bor. Hozir tashib beraman. Siz o'zingiz unga kim bo'lasiz? Bo'lajak eriman. Tushunarli. Kimlardan gumoningiz bor? Qaynanam Gavharopa va xotinim Ziyodadan gumonim bor. Tushunmadim. Hozirgina yo'qolgan fuqaroni eriman dedingiz. Endi esa men ajrashga ariza berganman. Ha, tushunarli. Bo'ldi, unda qidiruv ishlariga kirishamiz. Rahmat, sizga rasm tashab qo'ydim. Xo'p, rahmat. Xo'p, soat nechilar atrofida? Assalomu alaykum, opajon. Va alaykum assalom. Qizingiz yo'qolib qoldimi? Ziyodami? Yo'q-e. Voy! Bu noddiy holat-ku. A, yo'q-e. Ha? Bu yangilik emas, Alijon. Unga doim nimadir yoqmasa, qayoqadir qochib chiqib ketib qoladi. Qayerdadir yashayotgan bo'lsa kerakdir-da. Yana o'zi qaytib kelib qoladi. Xavotir olmang, e'tibor qilmang. Hammasi nazoratim ostida. Siz aytgan odam mana bu yerda ekan-ku, bobojon. Hozir mendan ko'radi. Menga qara, gapirgani Oygul qayerda? Men bilmayman, qayerdan bilaman uni. Yo'q, gapirma, menga to'g'risini gapir. Qayerdan bilaman men? To'g'risini ayt, Oygul qayerda? Voy, ko'rganim yo'q, qo'y va. Zafarjon, qo'y. O'g'li, meni u qiz bilan nima ishim bor? Zafarjon, ketdik uygur. Men bu bilan gaplashganman. Gaplashganmiz, qo'boy. Yo'q, qo'bolam. Qayerdan shuni gapirdi-va? Chiroqursin. Mumkinmi? Keling, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eshitdimi? Siz Ziyoda Yo'ldoshovasiz, to'g'rimi? Ha, hozir erim familiyasiga o'tganman. Men Sinis Oygul Yo'ldoshovani yo'qolganlik masalasida kelgan edim. Sizga savollarim bor. Xo'p. Fuqaro Oygul Yo'ldoshova o'g'il Sinis ekan. Ular bilan qandaydir ziddiyatga borganmisiz? Yo'q. Birga yashaganmisizlar? Yo'q, men turmushga chiqqanman. Erim uyida yashayman. Yaqin orada oxirgi marta qachon ko'rishgansizlar? To'g'risi esimda yo'q. Kecha qayerda edingiz? Kecha shifoxonadan chiqdim. Ozgina davolanayotgandim. Keyin onam bilan erim uyiga ketdim. Onam meni tashlab ishxonasiga ketdilar. Men kun bo'yi uydan chiqmadim. Har holda kelinman, tushunasiz o'zingiz. Bugun ishga keldim. Tushunarli. Nega klinikada davolandingiz? Betobmisiz? Haligi uyda bexosdan yiqilib tushgandim. Shunga Odam o'zidan o'zi yami qilishi mumkinmi? Kimdir yiqitib yubormadimi? Yo'q. Rostdanmi? Menga aldab nima foyda? Masalan, singlingiz o'sha vaqt yoningizda bo'lmaganmi? Yo'g'e, singlim meni erimnikida nima qiladi? Singlingiz o'zi qayerda yashaydi? To'g'risi bilmadim. Oldin Tursun opanikida yashardi, tanishimiznikida. Ular xorijga davolanishga ketgach, qaysidir tanishinikiga ko'chib ketdi. Nega? Axir opa singil bo'lsangiz. Onangiz siz bilan eringiz uyda yashayotgan ekan. Nima sababdan singlingiz ham sizlar bilan yashamayapti? Bo'yi yetgan singlimni pochasinikida yashash to'g'ri kelmaydi-ku. O'zingiz o'ylab ko'ring. Shu uchun ham uyalib o'ziga boshqa joy topgan. Tushunarli. Sog' bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gavhar yo'ldosh o'sha yerda ishlaydimi? Ha, shu yerda. Chaqirib bersangiz. Xo'p, 2 daqiqa o'tirib turing. Xo'p. Xo'p. Voy. Voy, shunaqa ham mazam yo'q. Tinchlikmi? Nima bo'ldi, Olmosxon? Ahvolim yaxshi emas. Oshqozonimni yuvdirib keldim. Yo'q-e. Nimadir bo'lganga o'xshaydi. Balki biror yoqmagan narsa yegandirsiz. Ishqilib bolaga ish narsa qilmadimikin?
qanaqa bola? Nima? Bola yaxshi. Unda yaxshi. Ha, balki tobim qochdi shekilli. Xayriyat. O'zingizni ehtiyot qiling-da Olmosxon. Axir homiladorlik oson emas. Siz endi ikki kishi uchun mas'ulsiz. Aha. Xo'pmi jonim? Xo'p, qo'zim aka. Xo'p. Mayli unda. Mayli. O'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p, xo'p. Yana telefonlashamiz. Xo'p. Xo'p, mayli. Xo'p. Sal qolsa. Sezdirib qo'yardim. Adashmasam, kechadan oldingi kuni. Kecha ishga kechikib keldim. Shuning uchun uni ko'rganim yo'q. U alohida yashaydi, bir tanishinikida. Oraingizda qanaqadir nizo chiqmaganmi? Ha, endi ona bo'lganimdan keyin ba'zida qo'yib urushaman. Lekin jiddiy nizo yo'q. O'sha oxirgi ko'rganingizda sizga biror joyga ketaman demaganmidi? Yo'q, unaqa demagandi. Samarqandga ketish mumkinmi? Bo'lishi mumkin. U yerda tog'asi bor, kenaylari bor. Lekin munosabatlari unaqa yaxshi emas. Tog'asi endi o'z bolalari bilan, oilasi bilan ovora. Endi uni o'z qarmog'iga olishi mumkin emasdi. Tushunarli. Qizingizni sevgan insoni bormidi? Biror yaqini? Bilmadim. Lekin shu yerda birla ishlab yuradigan olim degan bir tanishi bor. Balki yigiti bo'lsa kerak. O'sha yigiti unga uylanmoqchi bo'lib yurgandi. Bizga xabar qilgan Samir uni bo'lajak eriman degandi. Samir meni kuyovim. U katta qizingiz bilan ajrashayotgan ekan. Kattasi bilan ajrashib kichkinasiga uylanmoqchi ekan. Shunaqami? Ha, afsus. Peshonamda shu ham bor ekan. Qizlarim bir-biriga o'gay, lekin ikkovini ham o'zim katta qilganman. Endi taqdir ekan, shunaqa bo'lib qoldi. Endi ochig'ini aytsam, bu oilaviy, o'ta shaxsiy masala. Buni Oygulning yo'qolishiga aloqasi borga o'xshayapti. Hech ham aloqasi yo'q. Ochig'ini aytsam, o'zi aytishga xijolat bo'lib turibman. Oygulimni uydan qochib ketadigan odati bor. Aslida Samirga Oygul tegish kerak edi. Lekin endi nima deysiz, sovchi kelib azgina muammo chiqdi. Sovchilarga yoqmadi. Xullas Samir yoqtirsa ham, oilasi yoqtirmadi. Keyin bu vaziyatni to'g'rilaguncha uydan qochib ketib o'tiribdi-da. Xullas Samirni oilasi ham o'ylab o'tirmasdan katta qizimni shartta kelin qilib qo'ya qolishdi. Ha, endi men ham yaxshi joy bo'lgandan keyin rozi bo'ldim-da. Hammasi qanaqadir bilmadim, juda ham tez bo'lib ketdi. Keyin Oygul qaytib keldi. Soppa sog'. Keyin bilsam bir tanishinikida yashab yurgan ekan. Nega o'shanda bizga murojaat qilmadingiz? Endi Oygul o'zi qo'ng'iroq qilib, xavotir olmanglar degandi-da. Qiz bolada. Ichki ishlarga murojaat qiladigan bo'lsak, shaniga yaxshi gap bo'lmaydi-da. Tushunarli. Uni Samarqandga uzatamiz deganimizda ham Toshkentga qochib kelgandi o'zi. O'shanda ham nega xabar qilmagansizlar? Unda katta qizim turmushga chiqmagandi. Otasi rahmatli ham tirik edi. To'g'risini aytsam, oila shanini o'yladik. Otasini boshi egilmasin, ko'chada boshini ko'tarib yursin deb ochig'ini aytsam, xabar qilmadik. Chunki o'sha payt Oygul unashtirilgandi. Fotihasi ham o'tib bo'lgandi. O'zi ochig'ini aytaymi? O'zi shunaqa qiz. Ko'ngliga nima kelsa shuni qiladi. Adoyi tamom qildi. Hozirgacha hiq qivardi bu qiz. Opa bo'ldi, tinchlaning, sizni tushundim. Mayli, qizingizni topamiz, surishtiramiz. Rahmat uka. Tezroq topinglar.